telefon qildim. Mador somsa, ya'ni ko'k somsadan yegani keldi. Tabiatan juda ham xushchaqchaq, beg'ubor bo'lgan qiz. Kasting orqali o'tganmansam, ishonishmaydi. Toshbaqir mag'luqsiz. Kelin. Assalomu alaykum. Marhon kelmadim hali. Aytingizlar, nachi bordim sizlar. Bugun biz ishlardan ozgina vaqt topib, aylangani chiqib ketyapmiz. Soqqa, ya'ni hovo almashtirib, miyalarga ozgina dam bergani bu o'rtog'im va kursdoshim Gulola biz birgalikda bugun sayrga ketyapmiz. O'zi sizlarni chaqirish niyatim yo'q edi. O'ylab ko'rdim de, mayli shuni qilib ketishmasin. Balkim qiziqarli voqealar bo'lib qolar deb chaqirdim. Ketdik. Yo'q, endi nimadir anaqa kiyib olsangiz yaxshi bo'lardi. Olimpikingiz bormi? Yaxshi, zo'r. Oyog'ingizda krossovka tushib ketmaydimi? Normal bo'ldi. Qarasho, nomiga anaqa qilmagan. Qarasho, tayyor bo'lsanglar, vaqt ketyapti. Bu yerda bo'ldi. Unaqa joy emas. Hali odam hayot davomida o'rganib qoladi-da, kelgan joyiga pul to'laydi, do'kon bo'ladimi, park bo'ladimi, pul to'laydi-da, uchib ketib, u xizmatini oladi. Bu joy unaqa emas. Bu yerda parvoz o'xshash uchun bu kichkina mo'jiza. Tushunasizmi? Nimaga deydi? Chunki bizga shamolni yo'nalishi to'g'ri kerak. Keyin bizga shamolni kuchi to'g'ri bo'lish kerak-da. Keyin biz 5 ta idora bilan kelishamiz, davlat idorasi bilan. Bu PVO, VVS, grajdanskiy sektor, voyenniy sektor, SGB hammadan ruxsat olamiz. Kimdir yo'q dirsa, umuman parvoz bo'lmaydi, tushundingizmi? Shu uchun mana sizlar keldingizlar, hozir shamol bor. Xudo xolisa chiroyli uchamiz. Keyin o'sha transportlar yetadi. Ketdik. Moshinamni ustiga qo'lamiz bo'laman. Ay. Mamla yetishganmi? Men o'yladim, hozir mazam qochib tushamanmi? Qo'rqib yig'lab yubdim, voy, yoqib qoldi menga tepada yurish. Moshinamni ustiga qo'lamizni bo'ladim, o'tib ketib qoldik. Ana. Joyimizga keldik. Buni kimdir yechadi. Yo, o'zim yechaman. Bu yerga chiqsa, o'zi shamol bo'lsa o'xshitgan. Agar shamol bo'lmasa, shamol bo'lishini kutishlik kerak ekan. Lekin bizlarda hamma narsa omadli bo'ldi. Mana shamol ham bor. Aylantirib zo'r joylarni ko'rsatib keldilar. Agar qo'rqsanglar, mabodo qo'rqsanglar, qo'rqmanglar. Zo'r ekan.
bunu, işte blendingi gibi obarasız. Güzel oldu. Telefonunuzu verirseniz düşür beraber. Daha siyomka kılıp taşa verirken. Şunlar adrenalin derselerim. Bizge yoktu. Hazır ko'pchilik hayron bo'lsa kerak. Bu yerda nima qilishyapti deb. Biz u yerda shaharga qaytayotganimizga xayolimizga kelib qoldi. Shu hamma topgan joyi biz ham topish va biz topdik. Keyin o'sha yo'lda fotograf og'aynimga telefon qildim. Og'ayni, vaqtingiz bormi desam, ha, bor, fotosessiya qilmoqchimiz desam, mayli dedilar. Keldilar. Fotosessiya qilmoqchimiz. Yaxshi ham mashinamda kiyim yuradi menda. 2 xil, 3 xil zapas kiyim har doim olib yuraman syomkada mavodo kerak bo'lib qolsa deb. Yaxshi ko'ynagim bor ekan bu xonada. Fotosessiya qilaman. Bo'l bo'ldizmi? Fotosessiyamiz zo'r bo'ldi. Anchadan beri men bu fotograf bilan ishlayman, ya'ni og'aynim bilan. Og'ayni demaydi, yaqin bo'lib ketganlar. Lekin har doim ko'ynimdagidek rasm olib berganlar. O'shaning uchun boshqa fotograflar bilan ishlamayman, pastdi umuman ishlamayman. Hozir mana rasmlarimiz, fotosessiyamiz juda ham zo'r chiqdi. Va mana bu yerda tabiatni ko'rib, Toshkentda shunaqa tabiat bor ekan dedim. Hayron bo'lib ko'rib o'tiramiz. To'g'risini aytsam, men bu yoqqa birinchi marta keldim. Menimcha ko'pchilik ham endi kelishni boshlayapti. Hamma joyda ko'rgan bo'lsanglar, tarqaldi. Biz topdik va biz ham topishga qaror qilib topdik. Lekin juda ham zo'r. Faqat bitta narsa bor. Mana ko'pchilik kelyapti, ovqatlangani kelyapti. Bu yerda o'tirib endi tabiat qo'ynida piknik qilishyapti, lekin ko'rvamiz musurlarni tashab ketishyapti. Agar shuni idishlarni o'sha o'zligi bilan kelgan idishlarni o'zligi bilan yana qaytarib olib ketsa, tabiatni shundayligicha qoldirgan bo'lamiz. Ya'ni zarar yetkazmagan bo'lamiz, o'zimizdan nimadir qoldirib ketmagan bo'lamiz. O'shaning uchun men xohlardim sizlar ham kelib shunaqa tabiat qo'ynida maroqli dam olib, ovqatlanib, yaqinlaringiz bilan. Mana hozir variya uchirishyapti, variyalar uchirishyapti. Bemalol dam olib, shart emas u chet ellarga chiqib, mana o'zimizda shuncha joy bor ekan. Faqat olib kelgan narsalarni, ya'ni o'zingizdan qoldirilgan narsalarni o'zingiz bilan qaytarib olib ketsangiz zo'r bo'ladi. Mana biz ham isinmoqchi edik, o'chib qoldi olovimiz. Endi iftorlikka yo'l olamiz. Yo'lda o'sha mashhur somsalardan olib iftorlik qilamiz. Ketdik. Biz o'sha mashhur mador somsa, ya'ni ko'k somsadan yegani keldik. Hozir so'raymiz. Assalomu alaykum. Iftorlikka issiq yoqib berasizlarmi? Bo'l, nech minut qoldi o'z iftorligi? 20 minut, yarim soat qoldi-da. Bo'l, kuttiramiz endi issiqni yoqib bersangiz. Qasmi yopishga? Keling, yopasizmi? Ruxsat berasizlarmi? Ko'p joyda ruxsat berishmaydi. Men sizga ruxsat beraman. Mayli. O'rgatasizlarmi? Как раз yarim soat vaqtimiz bor. O'rgan olamiz. Mana buni yechib qo'yaman. Sochni yig'ib olish kerak, menimcha. Bo'lmas, azgina. Bo'lmasa orqasi bermay qolishi mumkin. Sekin yur. Qani? Bismillahirrohmanirrohim. Yoniga. Sekingina orasi. Sekingina urish kerak ekan, masalan, orqasini bermay qolishi mumkin. Ha. Keyin biz issiq somsa yemay qolishimiz mumkin, to'g'rimi? Sekin bosh qo'ying. Ichi tushib ketishi mumkin. Ana, beylar, non yedi ichki. Shogirdlikka olasizlarmi?
sezon sizlar da zo'r bo'ldi-ku. Qani, bismillah. Bunlar opa sanlari kelasiz. Shunga turaman hammaga. Bo'ldi, bugundan boshlab siz yoningizda somsaxona ochiladi. DK3. Nurdona qurboni va somsalardan deyinglar. Tepaga mursa bo'ladi? Yo, tepaga qilmaysiz. Yoniga qolasiz. Chunki tushib ketish ulug' baland ko'p. Endi bu qizil bo'lishi kerak-ku, bo'lmasa ustiga pishmay qolishi mumkin. Shuning uchun ulug' ozgina yuzini oching. Mana nima? Ha. Bo'ladi? Ha, bo'ladi. Ko'p ochib, ozgina bo'ldi. Ha. Bo'lishi zo'r narsa ekan. Maza ekan. Mana ishib chiqdi, ko'rasiz? Endi bu sekin qizaradi. Gazda somsa yopganman, somsa pishirganman, to'g'riroq. Hozir bunga chalg'ib qoldim yopganmani. Lekin tandirda birinchi marta yopdim. Buni o'rgatib turdilar. Bo'lishiga qarayman, qarang qanaqa chiroyli bo'ldi somsalar. Yaxshi chiqdimi? O'zi joyida kelib issiq deyish boshqacha bo'ladi. Lekin o'zingiz pishirib yopsangiz, undan ham boshqacha bo'lar ekan. Agar sizlar ham yo'lingiz tushsa, kelsangiz, men o'rgatar ekanlar. O'rgatasizmi boshqalarga ham? Hamma o'rgatadi. Ana. Bemalol kelib tandirda pishirishni o'rgandilar? Yo'q-ku. Mana shunchalik hamma. Oho. Bitta somsa yopdilar bir kunda. Zo'rku. Men ham qolsammikin, ha? Ulay hayot to'xtatib turamizmi desam? Hammasini olaylik. Polis kuymas ekan-a sizni? O'rganib ketdi-da o'sha olovga. Ha. Mana bu yoq pishgani, pishgan tomon o'zingizga qolasiz. Mana bu sal xom. Ha. Xom tarafini doro qo'yiladi. O'zi nimaga ismi Mador? Bu ot go'shti bor-ku, o'sha bilan tengdi. Ha. Davlinasi borlarni ko'tarib boradi. Ha, paslani joyi keltirib qo'yadi. Ha. Bahorda yish juda ham zo'r ekan-da, o'shanchun. Mana. Qullar bor. Ha, qo'qaramiz. Endi arzotganlarni qo'ymaysizlar to'liq. Bisa. Mana bitta. Uchinchi mavsum qahramoni nafaqat menga, balki hamma tomoshabinga juda qiziq bo'ladi, chunki tabiatan juda ham xushchaqchaq, beg'ubor bo'lgan qiz, har doim uni nima deydi, faqat hali tabiat misolida hisoblasa, faqatgina charaqlab yonib turadigan quyosh deb tasavvur qilinsa, men o'ylaymanki, albatta bu ob-havoning bulutli kunlari bo'ladi. O'ylaymanki, baribir ham ko'pincha xushchaqchaq odamlarda nima deydi, og'riqli nuqtalari ko'p bo'ladi-da, uni qiynaydigan muammolari bor. Kuzatish juda ham qiziq bo'lgan bo'lardi. Lekin inson sifatida ham, o'zini ishini mutaxassis sifatida ham juda ham hurmatga loyiq qahramon. Assalomu alaykum. Marhon kelmadim hali. Hozir yo'lda kelyapman. Ha, kelyaptimi? Bir yurishdi, har doimgidek. O'rtada. Hozir Marhon ozgina kechikayotgan ekan. Endi Marhonni kutamiz. Sardor aka har doim vaqtiga kelishi yaxshi ko'radilar. Bu joyga somkaga boradigan bo'lsak ham, vaqtiga har doim olib boradilar bizani. Punktualni. Mana bugun ham vaqtida kelganlar. Çok güzel. Zorunlu var. Kuştak da, Muhammed Ali. Körgende, assalamu aleyküm diye. Aleyküm assalam. De, onda kadar zizdelin yok olmayan, yakışı, normal mi? Birinci körgenimde tors etsem, zahar kız bulsa geriydi, böyle gendim. Yine babur adam körmüşe karagende, uzun fikir böyle değil mi? Yani uzun fikrim. Zahar kız bulsa geriye, yani uzun endi chetdan qaraganda hech kimni bilmaydi-da, gaplashib bo'lmaguncha bilish qiyin-da, qanaqa u ichki dunyosi, qanaqa fikrlashi, gap so'zi qanaqa. Men uni o'ylaganman, o'zini katta oladigan yoki ani odamni mensimaydigan shunaqa deb tasavvur qilgan edim. Yo'q, lekin o'sha gaplashib, o'sha kursini o'zi gaplashib, o'sha to'zi gaplashib, keyin undan keyin gaplashib, o'sha vaqt davomida bildim. Bu ko'rinishiga qarab emas, odamni baribir ichki dunyosini ko'ra bilish kerak ekanda, u ichki dunyosida juda ham boshqa insonda. Endi bizda asosiy mana shu ayol kishi bilan bitta jamoada ishlashimiz asosiy bitta muammosi
chetdan bo'ladigan munosabatlarda, chunki siz oldingizdagi ayolga chetdi kimdir ortiqcha gapirsa, sizga yoqmaydi bu, yoqmasligi tabiiy. Muammo faqat shunda bo'ladi, u boshqa tomonlama muammo bo'lmaydi. O'zi mana sir emas, mana shu jamoamizga ham aytib qo'yaman, mana shu serialimiz, ya'ni Boy va Novvoy serialida men hozir o'zim prodyuserlik qilyapman. Mana shu serial o'zi meni ijodimda oxirgisi bo'ladi deb niyat qilyapman-da. Undan keyin uje mana o'zi avtomatik ijodni to'xtatmoqchiman, o'zimni biznesim bilan shug'ullanmoqchiman. Endi ungacha mo'jiz Durdona ham turmushga chiqib ketadigan bo'lsa, baribir sama sabab bizani jamoamiz bu vechniy emas-da, buni o'zimiz ham bilamiz. Tashqaridan qaraganlar ham biladi. Ertaga shtob men aytmoqchiman. Biz vechni 10 yil ijod qilamiz yoki 5 yil ijod qilamiz deya olmayman. Chunki qanaqadir bizani ham o'zimizni baribir kelajakda boshqa bizneslar bilan shug'ullanish niyatimiz bor. Men o'zimni ham boshqa biznesim bor. Marqonning ham o'zini boshqa biznesi bor. Shunda hammani o'zini yo'nalishda ketamiz. Endi bu biz serialni xudo xolisa chiqarib olib, natijasini ko'rgandan keyin uje hammasini ochiq-oydin ma'lum bo'ladi xudo xolisa. Har bitta serial yoki kino mi, klip mi, nima ijod, nimada ijod, reklama roligacha biz bilan maslahat qiladi. Shu Ma'rifxon kelamiz, to'g'ri keladiganini o'zimiz elaylab beramiz. O'zini shaniga to'g'ri kelmaydi yoki nima elaylab bizani maslahat berganimizda chiqadi, chiqmadiganimizda chiqmaydi. Mahalladagi chollarni yig'ib bergan bular. Kechalar ko'z nurimni ketkizib tikkan ko'ylaklarim. Hammasi bolam uchun edi. Faqat Abdulla uchun edi. Nimalar qilib qo'ydingiz? O'zingiz farzandingiz ko'zingizga ko'rinmadimi? Rabiya. Mana tushunishga harakat qilaman. Yo'q. Tushunmayman. Qanaqa otasiz? O'zingizni farzandingiz ko'zingizga ko'rinmadimi? Siz ham otamisiz? Siz otamasiz. Siz maxluqsiz. Kelin, toshbaqir maxluqsiz. Kelin, shaytonga hay bering. Ey! Durdona Qurbonova bugungi kunda yoshlarimiz ichida chiqqan bo'lajak, demak, yulduzlarimizdan biri desam mubolag'a bo'lmaydi. Durdona Qurbonovaning ekrandagi qiyofasi endi mana ko'rib turibman, mana guvoh bo'lib turibman. Hayotda o'ta samimiy, juda ham jiddiy. Ayniqsa mana syomka jarayonlarimiz, hatto kechasi tonggacha bo'lgan kunlari ham bo'ldi. Hayotda o'ta samimiy, mehribon, o'sha ota-onasiga e'tiborliligini men kuzatib bildim. Syomka jarayonida ham o'sha rejissyor aytayotgan har bir gapiga e'tibor bilan qarab, o'sha fikrlar, mulohaza qilib rol ijro etayotganini guvohi bo'lib turibman. Durdonani boshqa filmlarda hali ochilmagan qirralari bor deb hisoblayman. Uni potensialidan hozirgi kungacha balki bir 10% dan foydalanishgan. Buyodi 90% uni qanaqadir aktrisalik xarizmasi hali ochilmagan. O'ylaymanki, shu filmni birinchi marta xudo xolisa Durdonani chiqishi tomoshabinga, ya'ni ko'radigan darajadagi obraz. Shu yerda Durdonani ko'rdim. Shunga Durdona taklif qilish fikri menda paydo bo'ldi. Mana hozir xudoga shukrki, yanishmagan ekanman Durdona shu aytgan narsamni uzoq kuzatib, eshitib, kerak bo'lsa roliga tayinlanib kelib, mana beryapti. Xudo xolisa qo'rqmasdan aytamanki, Durdonani bu filmda boshqacha tomoshabin o'zi uchun kashf qiladi. Efirga ketgandan keyin tomoshabinlar ko'rishadi va bu obrazni meni yangidan kashf qilishadi. Chunki hali bunaqa rol o'ynamaganman, bir-biriga o'xshab qoladigan obraz emas. Bu yangicha obraz. Bu kinodan pul ishlash emas. Xudo xohlasa, natija yomon bo'lmayapti. Syomka jarayonidan ham to'g'risini aytsam ko'rib, kuzatib, Rustam aka bilan ishlab o'zimga
yangi maktab kashf qildim. Desam adashmayman. Syomkamiz ham tugadi. Bugun sal vaqtliroq bo'lib tugab qoldi. Ko'pincha kech tugadi, chunki syomka epizodlarimiz juda ham nima desam bo'ladi. Qiyin, og'ir kechyapti. Soat ham 11 bo'ldi. Vaqtlidimmi? Adashimmi? 11 bo'ldi soat. Va hozir uyga ketyapman. Sizlar bilan xayrlashamiz. Ana. Oy. Nima bo'ldi? Chetga olay. Nima bo'ldi? Voy! Voy! Nima endi yirtilganmi bu? Yo, dami chiqib ketganmi? Voy! Zapas balonim ham yo'q edi. Yaqinroq vulkanizatsiya bormi? Ha, odam kelyapti yordam bergan menimcha. Yordam bergan emasmikan? Ketib vulkanizatsiya qidirib ko'ramiz. Oz mashinani yoping. Aksiga olib zapas balonimni ham o'tgan gal teshilganda yamatgani berib qo'ygan edi. Mashinam lekin boru qishib qopti, mana qilib qopti bechara. Balkim o'zingiz ham mashhur berarsiz. Operatorlarimizdan iltimos qilib so'rardik. Baloningiz yo'qmi bo'ldi? Mam avtoservismi? Shunda balon almashtiradimi? Ana balon. Na qadar omadli qizman. Assalomu alaykum. Balon almashtirib berasizmi? Hozir azgina kutib turar ekanmiz. Chunki u yerda bizga o'xshagan balon teshilib qolganlar bor ekan. Balonim o'z holiga qaytdi. Va qoravoyimning oyoqlari qaytdi. Ketdi endi. Yo'limizda davom etamiz. Assalomu alaykum. Gazga kech qoldinglar. Gay xodimlar juda ham ko'p to'xtatadi. Bizani kichkina bozorchamiz. Mahallamizni ko'rayapti. Moyka qilib olishibdi, tez. Voy! Mamti kaltim qolib ketdi. Ishga ketdik. Ikkinchi duetimiz edi, faqat akam yo ukam yo'ligidan uslanmayman.